Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida namunali hovli uy sotiladi. Remontlari qilingan 4 xonalik 6 sotixlik kottej. Gaz, suv, svet bor. Realni oladiganlarga kelishtirib beramiz deyilyapti. Narxi 430 million so'm aytilyapti. Yana 130 million to'lovi ham qolgan ekan. Manzil: Termiz shahar, Manguzardan aeroportga qarab ketadigan yo'lning chap tarafida joylashgan, nasos tarafda ekan. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 675 20 04.